Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan shukur. Tak do'stlar, biz yana Black Rush adamız. Bugungi oladigan videomiz obzor video. Tak, Imushina account. Bizani o'zbek familiyada boylar uje ko'payapti, chunki bizada normalni pul beradigan ish vodoraz bor. O'shanda vaqt ajratib, ko'pchilik millionlarni orttiryapti. Xo'sh, o'shanda ko'tarilib ketganlardan bittasi menga salgina yaqinroq kontent olishga yordam beradigan ili men zeriktirmaydigan Golos'ta ham, Telegram'da ham, o'yinda ham aktiv, normal aktiv beradigan odam. Chat tarafdamida, mana Mr. Tohir. Ko'rgan bo'lsanglar buni videosi, qarab ko'rsanglar, Santropda o'ynagan bu. Santropda buni obzorni imushkasini olganmiz. Imushkasi ham bir kamda shu qanchadir bor edi, esimda yo'q. 400 prosmotr bo'lgan videosi. Bugun ham shuni Black Rush'da oladigan bo'ldik. Tak, bunda qancha bor? Mashinalarni ko'ramiz. Messi fanat ekan, lekin men bu tarafni ko'rsam sizlarga Messi fanat ekan, Messilar bor ekan. Yana bosib yana Messi olaman deyapti. Anaqa olaman deyapti, mayib qolaman deyapti bola. Qarochi, obzor videoni boshlaymiz hozir. O'rnimizdan turib, buni savolga tutamiz, buni mazgisini itaramiz. G'irt mazgi, buni ko'pchilik biladi. Kommentariyada mazgi, mazgi deb tashlaydigan bolalar tanadi o'zi. Bo'ldi, boshladik do'stlar. Diyek bizadan pul ko'payapti ham bolalar. Ko'z tegmasin. Tutib qo'yinglar, tutib. Tuflab qo'yinglar. Men bunga salomlash deb yozgandim. Ha, salomlar. Qarochi, men oyna orqasida ko'rayotgan mashinalarni. Xo'sh. Birinchi savol o'zi men gaplashib qo'yibman, Abdulni olamiz savol. Qancha puling bor? O'rindan. Ha, kolingda. Endi kolingda pul yo'q, Tohir. Endi o'sha accountingda qancha? 1-2. Voy, o'la. Osku. Ha, bu ishlayapti, ish ko'p buni. İşte bu bola. Real hayotda işte. Tak. Kam o'lam olyapman. Husayn. Jirang. Husayn formasi bu, kamokni. Mana Husayn kamokni bilasizlar. O'sha formasi bu. İçi deyapti, yetdi. Ay yebadi. Yaxshi. Endi level. Untoks. Armani. Bitta narsa aytmoqchi edim. Men akkauntim bilan bu akkauntini bir haftadan beri kimdir chopmoqchi bo'lib yuribdi. Parollarni xato terib, biz online soat tungi 2:00 da bunikini ham, menikini ham kimdir chopmoqchi, Google'dan SMS kelibdi. Endi to'g'rini ko'rsatmoqchi emas, endi u montajlarga anaqa bo'ldi. Xo'sh, yaxshi. Endi stop. Nimani so'raymiz? Endi xo'sh. Uy bormi? Uyda yashaysanmi? Toki garajdami? Nimada yashaysan sen? Dak, u bor. Qanchalik? Odamlarga qiziq emas bu, to'g'ri emasmi? Qiziq. Xo'sh, shapda hech narsa yo'q. Mana buni qilib ko'raylik. Bo'lmasa ko'raymiz. 252. O'le, yaxshi narman, chotki. Menda kvartira bor, 500 kalik. Bizga bo'lardi. Ha. Bizga ham. Tak, endi nimasini so'raymiz buni? Garaj oldingmi yoki menga o'xshab? Shib, joy. Yozuvga e'tibor bermaysizlar. Bitta narsa bu Golos chat oldim qoldi. Qanchaga? Golos chat orqali gaplashib, Discord tomon gaplashib uyda olmoqchi edik. 3-5 kun voyda. Men qancha 5-5 ga tushdim bitta garaj shunaqa kuchaytiraman deb. Normalni. Ammani zo'r. Endi mashinalar. Bayam o'zbek familiyada, ko'pchilik biladi buni zam. Tak. Bu ana chatni to'g'rilaymiz buni. Hozir
Ko'rilmaydi bunun gapi. Bo'lmayapti, shu to'g'rilamayapmiz biz. Qancha akula? Test berib bo'lmaydi bu yerda. Men o'zim ham test bermoqchi bo'lganman, qancha bu? Mashinalar. Akula. Aha. Nomer 222 vashi. 6-6 oldum o'zim. Ha, bunda ana sport ana. Yo'q, buni yo'q. Buna fara sanan ne? Donatning fara ili sport bo'lish kerak yoki sport plus bo'lish kerak bu. Ana kesin diyor sport plus bo'lsa kerak menimcha deb o'ylayapman. Chunki buni men 7 ga so'raganman buni. 7 ga 1 million deganda. Mana. İyi bile. Ha, mana. Chiqib ketdim endi o'ylayapman. Tak. Диск родной, спорт. Спорт. Акула зор машина, лекин. Да, спорт деген спорт. Глес, бу мен сатканман, миннатлар қилиб. А, Тохир, комментарийда ёзиб қолдиради ўзи. А, миннатчи деб ёзиб қўяди. Бу уришиб-уришиб сотдим мен бунга, чунки туриб туринг, бу ана қиламан деди. 7 миллионга олдим, спорти бор, пробег нормальный. Спорти бор, аниқ бор спорт. Faren normalni anakasi bor. Nimada neoni bor, ma'mul o'chirib qo'ysa bo'lardi. Na farasi bor. Men sotmoqchi emas edim o'zi buni. Prosti qo'yganim, chunki upravleniya ham yaxshi emas bunda Glesda. Prosti bu og'esi keldi, Mercedes fanataman dedi, ham arzon dedi. Chunki sport bor 7 millionga, Gles Black Rush'da qimmat. O Akula bundan ham sport. Bilaman. Karachi, bu gellik men sotmaganman. Gellikni o'zimniki sotdim lekin. 1 million minusga sotdim. Qancha? Komfort o'zi qo'yganim. Bu ne? Komfortni o'zing qo'yuvdingmi? Uzr, oyoq tekkitdi. 20. Da bu komfort o'zida bor edi menimcha. O'zida bormidi? Girmaga olgan bo'lsa komfort bilan normal. Ha, buni ana qilib o'tirmasa ham bo'ladi, abzon qilib o'tirmasa ham bo'ladi. Buni ham sport bo'lish kerak, chunki bu o'zini oddiysini olmaydi bu Tohir. Na, E420 edi bu. Men lupatka deyishadi buni. Bu kolleksiya uchun. Kolleksioner. Nerkel. Hey, Tohir yaxshi. Ko'p hazırlashaman deb bunga. 777 normalni nomer, chotki nomerga qiziqadi bola. Gelik nomer nechchida? Yebat, normal deb ham. Chotki nomer. Tak. Pulni hisoblaymiz. Opshi imushka. Imushka nechchi? Ana kir o'zidan so'raymiz endi. Katta bu? Ammo orqa yutdik. Tore bir joyda. Hisoblayapti. Mana o'zim ham hisoblab turamiz. Garaj 5 million. Chunki mana hozir Goskada hisoblaymiz. Menimcha 35 chiqadi. O'zimiz ham hisoblab ko'ramiz. 5 Akula 7 tak. Shunda 12 bo'ladimi? Tak 12. Mana bu bagbook qoldim mana bu Akula. Akula bug book qoldi. Shundan necha bo'ladi? Bo'ldi 12. 19 20 39 bo'lar ekan. Mana bu ham endi nima desam bo'ladi. 39 ketdi. Opshi anaqa, lekin sotish men hozir kallaga mana bu Glesni anaqa hisoblab qo'ydim. Kallaga urib qoldi bolalar, kalla nimaga bu yetdi deb o'ylanib qolgan hisobi. Endi baribir ham matematika yaxshi emasman, lekin Glaze 9.5 chiqadi. 32 yoki 33 opshi. 32 33.
O uzun kolidan bo'lsa 34, shu 35lar to'g'ri ekan, 35lar ekan. Ha, to'g'ri ekan, ha, to'g'ri ekan. 35lar chiqadi, to'g'ri tutdi. Chunki mana maskasi bor, Innovo'da nimalar bor. Go admin trade. Trade ko'ramiz hozir. Bo'lay. Ko'pchilik bilmaydi, mana bu tepada mana bu knopkani bossanglar, mana shu knopkani bossanglar ko'rsatadi. Tak. Bo'ldi mı? Nomer bor ekan 750 882 444. Region ham 444 ekan mana. Hamma narsa mashinada. Ha, okey. Ba bu skin pikinlarga qiziqmaydi. Ba almashtirib ham bo'lmaydi. Yo, qiziqmasan deb nazarlar uncha. Narman narsa yo'q, mana bagni qaranglar. Faram baglarni qaranglar. Hamma boshqacha bu bag bo'lib qolyapti. Garaji. Ha bo'ldi. Mana qoldi endi Tohir, nimalar qoldi? Oxir. Yo, to'g'ri, men o'zim bilmadim, uyi yo'q, semya yo'q, semyada mashina, boshina, boshqa narsalar yo'q. O'zbek familiya o'zimizniki. Shu yerda turgan yaxshi o'zi. Bo'ldi. Tugadi. Na, akulach, akulach chiqmadi. Hali gelito, akulada ketamiz, akulada, akula. Ketdi, akulada ketamiz. Qarachi do'stlar, imushiyani obzorlanib bo'ldik. 35 million atrofida. Bunun anakasi o'tir. 35 million. Bu top bilmadim, topmi necha yo mana o'zimda kamida 40 dan oshib 50 ga yaqin bo'lsa bilaman, chiqara olmayman ekan. 50 yakın bozam bende Sardar da Narman'ın bor. Ya 4 ya ki 3. orada turadigan ana kabu. Uzbek familiyada top. Topta ya 3 ya 4. orada turadigan. Şimdi indi yapacağım. Mali dostlar, şu joyda videonu tugatamiz. Sizlar bilan shu bo'ldi. Aylan katasiga kirib kelaman buni. Probeg 2800 yurgan ekan. 40 litr benzin, 98 litr Monte komplekt, sport. Mana bu chiqartirishdi desam, garaj yonida o'tganmiz, shunaqa chiqartirishdi ekan. Narsalarni ko'p chiqarayotgan ekan. Xo'sh. Bo'ldi, mana shu tortishni ko'ramiz endi. Bunda sport bor ekan. Sportli gellik akulani haydab ko'rmaganman. Tohir ketdi. Yo, yo, yo. Yo'q, yo'q. Boshqa yerdan kirib ko'ramiz, mat. Sasiyat. Ey, yaxshi. Hozir suvga tushib turaman, deb chiqib ketaman bo'ldi. Tohir hazillashdi. U Helonski. Mari, kim u shart emas bu. Uy bilan ketdi yomon. Karatçı mı offline? Çıkıttı mı bu? Şire. Oldu olsa sizler buna şükür oldu. Kanalıma abone olup videoya like basıştan çıkmasın. Gitti bu işe.